Bellingham Ronaldo'nu xafa qildi. Arda Güler qachon safga qaytishi ma'lum bo'ldi. Ancelotti tuzalsa hammasi hal bo'ladi. Bu bugungi dasturimizning qisqacha anonsi edi. Assalomu alaykum, e'tiboringiz markazida Real Madrid yangiliklari kanali va biz davom etamiz. Videoga bir dona like tugmasini albatta bosib qo'yishni unutmang. Biz esa ko'p cho'zmagan holda navbatni yangiliklarga beramiz boshladik. Nacho'ga apellyatsiya ham yordam bera olmaydi. Real Madridning fikricha, apellyatsiya Nacho Fernandesga Barselonaga qarshi o'yinda maydonga tushishga yordam bera olmaydi. Himoyachi La Liganing 8-turning 93-daqiqasida Girona futbolchisiga nisbatan qo'pollik ishlatgani uchun qizil kartochka oldi. 33 yoshli futbolchi 3ta o'yinga diskvalifikatsiya qilindi va 600 euro jarimaga tortildi. Real Madrid bu qaror ustidan apellyatsiya berdi, biroq az xabariga ko'ra ular pessimistik klubning fikricha diskvalifikatsiya muddati 2 o'yinga qisqartirilishi dargumon. Shu bois Nacho Fernandes 28-oktyabr kuni bo'lib o'tadigan Barselonaga qarshi o'yinda maydonga tushmaslik ehtimoli yuqori. Ushbu mavsumda himoyachi La Ligada 6ta o'yinda maydonga tushdi. Perez koronavirusdan tuzalgach barchasi hal qilinadi. Real Madrid jamoasi hujumchisi Vinicius Junior bilan yangi mehnat shartnomasi imzolaganligini e'lon qilishga tayyorlanmoqda. Insider Fabrizio Romano'ning xabar berishicha, Los Blancos klub prezidenti Florentino Perez koronavirusdan tuzalgach rasmiy bayonot bilan chiqadi. Real Madrid dastlabki o'tgan hafta katta yangilikni e'lon qilmoqchi edi. Ammo Peresning kasalligi tufayli rejalar o'zgardi. Eslatib o'tamiz, Juniorning transferi uchun tovon puli 1 milliard evroni tashkil qiladi. 23 yoshli braziliyalik futbolchi 2018-yilning yozidan buyon Realda to'p tepmoqda. Tomonlar o'rtasidagi amaldagi shartnoma 2024-yilning iyun oyi oxirigacha tugaydi. Arda Güler'ning tiklanishi bo'yicha ma'lumot berildi. Italiyalik mashhur insider Fabrizio Romano yozda Fenerbahçe'dan Real'ga o'tgan va hozirda jarohatini davolayotgan Arda Güler'ning holati haqida ma'lumot berdi. Güler 2 haftadan so'ng umumiy guruhdagi mashg'ulotlarga qaytishi kutilmoqda. Shu bilan birga Real Madrid futbolchining sog'lig'ini xavf ostiga qo'ymaydi. Klub yarim himoyachining iqtidoriga va u Madrid bilan ko'p yutuqlarga erishishga ishonadi, dedi Romano. Ma'lumot uchun, turkiyalik iqtidor hali Real Madridda debyut qilgani yo'q. Bellingham Ronaldo'ni xafa qildi. Realning ko'p rekordlari bu jamoada porlagan Cristiano Ronaldo'ga tegishli. Biroq portugaliyalik yulduzdan ham zo'r natija qayd etayotgan futbolchi bor. Jud Bellingham Ispaniya chempionatining 9-turida Asasuna darvozasiga 2ta to'p kiritib, jamoasining g'alabasiga katta hissa qo'shdi. Shu bilan birga 20 yoshli futbolchi Real tarkibida dastlabki 10ta o'yinda ko'p gol urish bo'yicha yangi rekord o'rnatdi. Bellingham jamoaga kelganidan beri dastlabki 10ta uchrashuvda 10ta gol va 3ta assist muallifi bo'ldi. Cristiano Ronaldo madridliklar safidagi ilk 10ta o'yinida 9ta gol va 1ta assist muallifi sifatida rekord o'rnatgani qayd etilgan edi. Ushbu rekord endi yangilandi. E'tiboringiz markazida Real Madrid yangiliklari kanali bo'ldi. Dastur so'ngida esa siz Real Madridga qanchadan beri muxlislik qilayotganligingizni izohga albatta yozib qoldiring. Biz esa siz bilan hozircha xayrlashamiz. Yaqin soatlarda yana g'oyibona ko'rishguncha xayr salomat bo'ling. Bizdan uzoqlashmang.